Assalomu alaykum. Sizlar bilan Uz Extreme kanali. Kanalimda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Bugungi video roligimiz anime sevimli muxlislari uchun bag'ishlanadi. Bugungi videoda internetda anime shiklari orasidan biroz mashhur bo'lgan anime, ya'ni Osmondagi janglar, inglizchasiga esa Battle Souls The Heavens animesi hisoblanadi. Ushbu anime 1 iyun kuni 2017 yilda birinchi marta efirga uzatilgan va oxirgi efirga uzatilgan sanasi 2 oktyabr kuni efirga uzatildi. Ushbu animeni hozirgi kunda 5-sezon 65 qism chiqishi kutilmoqda. Ushbu anime ongoing, ya'ni haftada bir marta uzatiladigan animelar sirasiga kiradi. Anime vaqti o'rtacha yarim soat yoki 20 daqiqani tashkil etadi. Anime janriga keladigan bo'lsak, jangovar, harakatli va sarguzasht fantastika, sirli, romantik janrda ishlangan. Animening hozirgi kundagi o'rtacha reytingi 67 hisoblanadi. Animening syujetiga keladigan bo'lsak, sehr bo'lmagan mamlakatda kuchlilar qonun qoidalarini ishlab chiqishi va zaiflar unga bo'ysunishi kerak bo'ladi. Va shunday joylarning birida, ya'ni Siao oilasida, Siao oilasining eng kichik farzandi Siao Yen daho bola darajasiga 11 yoshida erishadi va 3 yil davomida uning birdaniga iste'dod tushib ketadi. 15 yoshida uning iste'dodi 3 darajaga tushib ketadi va qayerdandir paydo bo'lib qolgan uning bo'lajak rafiqasi bo'lgan Nalan Yaran Siao oilasiga tashrif buyurib, Siao Yen bilan ajrashmoqchi ekanligini aytadi. Voqea mana shunday tarzda boshlanib ketadi. Bunday taklif uchun Siao Yan Nalan Yaranni jangga taklif qiladi va ikkovlari o'rtasida 3 yillik shartnoma imzolanadi. Ammo Siao Yanning darajasi Nalan Yaranikidan ancha past bo'lgani uchun Siao Yan o'ylanib qoladi va uning baxtiga buyuk jangchi ustoz Yao Lao paydo bo'ladi va ustoz Yao Lao unga buyuk sirlarni o'rgatadi. Animeni o'zbek tilida va sifatli dublyajda ko'rish uchun bizning Telegram kanalini Uzdubbing yoki Osmondagi janglar kanali orqali tomosha qilishingiz mumkin. Bizdan uzoqlashmang, keyingi video rolikgacha ko'rishguncha salomat bo'ling deb qolamiz. Qaytgancha yana qanday animelar haqida video rolik qilishimizni xohlaysiz? Buni ham kommentariyada yozib qoldiring. Sizlar bilan Uz Extreme kanali bo'ldi. Kanalimda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Osmondagi janglar. Now get the fuck up.